Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hurmatli obunachilar, bugungi videomizda bolalar o'yingohi uchun attraksionlar, ya'ni sirpanchiq, karusel, kachelilar haqida bo'ladi. Video sumkamiz Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Sho'rqishloq qishlog'idan bo'lyapti. Lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Telefon raqamlarini Sallohaga qo'yib qo'yamiz, hurmatli obunachilar, yana ham to'liqroq ma'lumot olish uchun. Birinchi bog'chalar uchun uzunligi 1 metrlik umvalniklar. Ko'rsatuvlar 3ta jumrakli. Narxi 600 ming so'm bo'lyapti. Undan tashqari sirpanchiqlar, bu eng arzon varianti 1 million 900 ming so'm. Lislar turbalarining qalinligi, ya'ni turbasi 1.7, profili 1.7. Lisining qalinligi 2.1 lik, lisdan qalinlikdan qilingan. Общий balandligi 1.5 metr. 1 metrdan sirpani tushadi. Bular hammasi zakaz ko'pi. Xo'sh, karusel 4 kishilik. Buni narxi 1 million 600 ming so'm. Agarda shuni 8 kishilik qilib beradigan bo'lsak, 2 million so'm bo'ladi. Kachelilar, qayiq kacheli. Mana bu o'sha tagi fundamentga fundament quyiladi, 20 sm. 4 kishi uchadi. Bunimizning narxi 2 million so'm bo'lyapti, hurmatli do'stlar. 4ta bola uchaveradi. Agarda shuni 2ta bola uchaydigan qilib beradigan bo'lsak, ya'ni alohida-alohida o'tiradi. Ular 1.5 million so'm bo'lyapti. Bularni aytdik, 2 million so'm. Keyin bu xonadon uchun zakazimiz turnik. Mana bitta kachelisi, mana bitta 2ta orqon tashlanadi, halqa qo'yiladi. Mana bitta kattalar uchun brusi bor. Bunimizni narxi 2 200 ming so'mga tayyorlab berdik. Qalinligi o'sha 1.7 turbadan qilingan hamma joyi. Xo'sh, mana bu qayig'imiz 4 kishilik. Narxi 1 million so'm. Mana bu taroz. Yer tarozi deyiladi. Buni narxi 600 ming so'm qilib beryapmiz, oxirgi sotilish narxi. Aloqaga chiqarsizlar, shunaqangi narsalar kerak bo'lsa. Bundan tashqari stol stullarimiz ham bor edi, endi hozirga tugab qoldi. Manzil Farg'ona viloyati Bog'dod tumanidan.